Asli trekker salondan olib и сразу yonimizga kelyaptilar. Eng qizig'i, bu birinchi mashinalar emas, biz yumshatib berayotgan uchinchi mashinalar. Qarasa qolsalar, sizlar hali ham o'ylab o'tiribsizlar. Biz bu mashinalarga bor yo'g'i 100 dollarga trekker bilan 10x Kia Celtosga aksiya berib qo'yganmiz. O'shandan unumli foydalanib olinglar. Uchinchi mashinalarni уже yumshoq beryapmiz. Ballon давления larni прошивка urib, keyin ходовой larni oldiga сайлентблок, orqasiga пружина, оптимальный, sifatli bo'ladi inshaalloh. Mana, o'zini prujinasi mana bunaqa bo'ladi, ingichka. Rostdan prujinasiga chang o'tirishga ham успеть qilmagan yengilligidan. И o'rniga mana bunaqa Kobaltda sifatli prujinasini qo'yib beryapmiz. Oldi сайлентблок заводской, o'ziniki qattiq bo'ladi. O'rniga mana bundan сайлентблок qo'yib beramiz. Bu ham Kobaltniki bo'ladi. Bu ham juda ham yumshoq bo'ladi, sifatli bo'ladi. Kelasizlar, haydaysizlar, tekshirasizlar, mashinanglar yumshoq bo'lgandan keyin pulni berasizlar. Hamma ходовой dagi hamma narsasiga biz garantiya beramiz. Haydab, tekshirib, yoqqandan keyin pulni sanaysizlar. Foydalanib qolinglar bu videoni. Tracker 10X Kia Celtosda yuradigan yaqin tanish bilishinglarga uzatib qo'ysanglar, inshaalloh videomiz foydali bo'ladi.